Bugun biz Roblox o'yinida olim jo'ram bilan birgalikda qamoqxonadan qochish o'yinini o'ynaymiz. Rostdan boshladik. Tayyormisiz? Tayyor. Mana politsiyadan qochish kerak. Hozir mana bu yoqdan kelamiz. Ketdik bo'lmasam, boshladik. Kelyapsizmi orqadan? To'g'ri. Mana. Keling. Xo'sh, qani? Mana bu yerdan qaysi birimiz o'tib bilamiz to'g'risi. Va man tepaga chiqib oldim почти. Mana kutib turman, keling. Xo'sh, ana. Hop, o'zim olib chiqaymi bo'lmasa. Mana shu yerga kelamizda, mana sakrish bosamiz. Xo'sh. Mana. Mana. Mana bu yoqda chiqib tepada mana. Xo'sh, ketdik. Mana bu qizil knopkani bosar ekanmiz, shu bilan boshladik. Давай, ketdik, go. Ana bugungi o'yinimizda kim birinchi borar ekan? Mana bu kalitcha olamiz. Kalit bilan buzamiz. Mana bu yerda politsiyachi bor. Qochish kerak bundan. Shu olib, mana shu bosing ustiga. Qani, mana bu ochilmay. Buni. Pastroqqa tushing, sal uzoqlashing bundan. Mana shu yerda pastda turibman. Xo'sh. Mana qizil knopkani bosib qochish kerak sразу. Voy, man qizil knopkani bosib ulgurmadim. Mana oldi. Man bosib oldim, ketdim man. Qizil knopkani bosib qochish kerak sразу. Oldi. Man qochib oldim bola sразу. Bola like, подписка, komment yozishni unutmanglar. Kanalimizda 1000 ta obunachi qilishimiz kerak hech bo'lmasa. Qani go. Qizil knopkani bosingda sразу qoching. Ha, qochdingizmi? Chekma. Ha. Do'naysan. Давай, давай, давай. Go, go, mana shu yerda kutib turibman. Bo'ldi. Pastga tushmang, e'tibor bo'lib o'ynang qaraganda. Xo'sh. Tepaga chiqing, tepasiga. Ha, sakrasangiz bo'ldi. Xo'sh, ketdi yana endi oldinga. Bitta sakraymiz a? Voy, bo'ldi, hozir chiqaman. Qo'sh ko'rib tushib ketib qoldim. Voy. Sizlar tushib ketib qoldingizmi? Mana ham tushib ketib qoldim. Ha, mayli, hozir chiqib olamiz. Asos tutomadik. Xo'sh, ketdik. Man chiqib oldim. Qoch, qoch. Voy, oldiga tushib ketdi. O'tamayapsizmi? Mayli, tushunsa bo'ladi. Mana shu yerda kutib turibman. Xo'sh, qani nima bo'lar endi? Yana tushib ketdi. Anu. Qoching, qoching, qoching. Ha, shuni pastga tush. Xo'sh. Qani kim birinchi bo'lar ekan? Bilmayman. Hali man kutib turibman. Yana ushlab oldi. Va. Voy, tutolmaysan, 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 tutolmaysan. Mana ham tushibdim, mayli. Bu yerga ketamiz. Ketdik. Chiqib oldingizmi? Yana ilonlar oldim. Nimaga? Turbaga. Oyog'imni ushlab qoldim. Yaxshi ketyapti-yu. Ha, mana. Hop. Voy, mana. Voy, bola o'tirmayapti bundan. Nima qilsa bo'ladi? Mana shu o'tirmayapti-yu. Ha, mana. Mana, man keldim. Xo'sh, ketdi yana endi. Ha, sakrab ustiga chiqib oling bo'ldi. Xo'sh, ketdik. Bitta sakrangiz bo'ldi ana. Man sizga tegib Voy. tushib ketdi. Sizdan keyin sakrashim kerak ekan. Qochamiz, qochamiz, qochamiz. Voy, bola ushlab qoldi-yu mani. Voy, yomon ushlab qoldi-yu bu. Tepadagi siz emasmi? Ha. Nima demoqchi bu? Xo'sh, men boryapman hozir. Man endi boryapman tepaga. Bu kim? Yomon tushib ketdimlar birdaniga. Mana bu yurishni qo'ymay. Bola like, Kamil yozishga, voy. Yomon ushlayapti-yu mani. Hozir ichida kutib turing. Ey, qochdik, qochdik birga. Oo, ushlab. Biz qochyapmiz, qochyapmiz. Go, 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 go. Xo'sh. Jigarlar. Jigar, nima qildingiz? Hali o'tolmaysizmi? Yo'q, bayjada. Vay. Ha. Shunday bitta sakrab oldinga yuring. Va. Sakrab oldinga yurish kerak-da buni. Hozir böyle tushundim man buni. Xo'sh. Ketdi, ketdi, ketdi. Давай, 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 go, go, go. Ha. I Vay. oyog'imdan tortyapti. Давай, давай, go, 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 go. Qani o'tamiz u yon bola shu yerda. Hozir o'tib ketamiz, hozir. Avval ushlab. Shu ustida o'tamiz. Go, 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 go. Bolalar, videoga like bosinglar. Obuna bo'linglar kanalga. Komment yozishni ham unutmanglar. Kanal rivoji uchun albatta obuna bo'linglar. Kuzatishda davom etinglar bizda. Albatta yangi kontentlar hali oldinda. Xo'sh, qayerga ketdingiz? Yuguring, yuguring, yuguring. Go! Mana men orqangizdaman. Ketdik. Endi o'tamizmi? O'tamiz. Yo'q. Shunday sakrab oldinga yurish bo'lsangiz bo'ldi. Ha, sakrab oldinga yurish. O, o, o. Давай, go, go, mana endi. Yo, osonroq. Qoch. Uring buni. Urish kerak. Qo'lingizga kalta olib yurishmi qo'lingizga? Kalta bormi? Ana endi bu yerdan nima izlaymiz ana? Dapotga. Nima deydi mana buni? Belkurak. Belkurak olamiz, hojatxona qazish boshlaymiz. Ye, ye, ye. Biz hojatxona qaziymiz. O, o. Qayerga ketdingiz? Pastga. O. Xo'sh, men ham keldim. Va. Ketdik jigar, mana, mana, mana. O. Opa. Opa. Mendan yaxshi biladigan yo'q o'zi. Xo'sh. Ha, ketdik, go. Mana bu yerdan lekin ehtiyot bo'lish kerak. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Ha, bo'ldi, bo'ldi, o'tib ketdingiz, ha. O, oxirgi. Voy. Do'stlar, mana bu o'tolmadimmi? Bolalar. Hozir ishlatib turinglar, go. Men o'tdim, давай. Ketdik. O, oxirgisiga. Ha, mana, mana. Orqaga ham qaytib keldim, давай, go. Voy, bolalar, o'ttirmayapti-yu. Bosgandan keyin tushib ketyapti. Go, men o'tdim, men. Xo'sh, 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 xo'sh. Ha, ha, ha. Oxirgisiga yetmay qolyapti. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ha, ha, ha. Oh, oh, oh. Hoppa, go, go. Xo'sh, ana endi bu yerdan o'tish kerak, ehtiyot bo'lib. Mana bu yoqqa lekin ehtiyot bo'lish kerak, mana bu katta tosh. O, vaziyat qoldi. Mana bu yerda katta tosh urib ketadi, ehtiyot bo'lish kerak, o'zi o'zi urib ketadi. Va, qochdik, zo'rg'a qochdik. Qaysi tomonga qochish kerak? Mana, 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 mana oldimga keling. Ulgurmaysiz bo'lmasa, tez, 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 tez. Уже mana katta tosh keldi. Bu o'ldirib ketadi. Go, go, go. Tezroq. Mana bu tomonda bor ekan. Xo'sh, o'tib oldik. Ma, ma. Xo'sh, kalit bilan urib o'ldiramiz kim kelsa bizni, farqi yo'q. Ye, qochdik, qochdik, mana bu kelyapti. Qochish kerak. Qoch, qoch. Qochish kerak, qochish kerak. Man. Va, yomon ushlab o'tirdi bu, yomon. Men qochib oldim. Tutolmaysan, tutolmaysan, tutolmaysan. Qoch, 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 qoch. Tutolmaysan. Qayerga qochish kerak? Shu yerda aylanish kerak, bosadigan narsasi bor, bosish kerak uni. Men ko'rmayapsizmi? Ko'rdim. Bo'ldi. Ko'rdim, qayerga bosish. Och. И bosib boshqa joyga ochish kerak. Ha. O'ldi, tushundim. Mana ko'rmadingmi? Hop. Hoppa. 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 Hozir ham botda o'ynayapmiz lekin bor. Voy! Lavaga tushib ketdim u bolalar. Oo. И nima, qayerda paydo bo'ldi? Ha, kelib oldingizmi? Man buni uxlashgacha o'ynayapman. Yeb olsin. Yetib oldi. Voy. Mana, mana, mana. Hop. Mana shu yerga kirish kerak. Mana shu yerga. Ha, bo'ldi, ketdingizmi? И ha, mana shu yerga kirish kerak, mana bosish kerak mana shuni. Bosilganmi yo'q sizda? Bosilgan ekan. Ketdik bo'lmasa. Qoching, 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 qoching. Ha, mana orqamdan keling. Ketdik, go, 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 go. Va, o't oldingizmi? Ha, ketdik bolalar, biz o'tib tashlaymiz, nima deyapsizlar? Уже bizlar bugun aslan bo'lamiz. O, mana, bo'lar ekan u. Уже ritmda. Hech nima emas bu o'yin, nima deyapsizlar, bizga hech nima emas bu o'yin. И, ha, ketdik, go. Restoran kuchli bo'ladi. Lekin Hech nima emas bu o'yin, hozir bir xil o'zim o'rgatib tashlayman. Xo'sh, ana endi nima qilishimiz kerak ekan? Mana bu yerga kelib flesh olib ketishimiz kerak. Bitta flesh ichib olaylik. Yaxshiroq fleshdan. Nimani? Yaxshiroq flesh ber. Ey, qayerga ketyapsan? O, man tezlashib oldim, ketdi u. Go. Ehtiyot bo'lish kerak, lekin tushib ketish mumkin. Qayerdasiz? O. Mana o'tib ketyapsiz. Man Va fleshdan shu joyda fleshdan. И o, tushib ketdi. Vo, qattiq boshlar ekan. Buni nima deysizlar? Bu zonadan o'tib olamizmi yo'qmi? Oxirigacha borib olamizmi yo'qmi? Like, подписка bosib, bizani qo'llab-quvvatlab turinglar. Albatta. Qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Voy. Biz man o'tyapman masdan. Judayam oz qoldi o'sha. Man keldim. Xo'sh, man keldim. Man hayotda qamalsam umuman chiqolmas ekanman, bor. Ha? Haqiqiy hayotda qamalsam umuman qochib chiqolmas ekanman. Umuman chiqib bo'lmaydi, ha? Yurishda. Judayam qiyin. Ha, bu hech gap emas bu. Xo'sh, nima deysizlar bolalar? Keldingiz почти, mana, mana, mana. Go, go, go. Mana. Ketdi, ketdi uch gap. Qani endi boyagi tezlik. Jigar deydi-yu. Jigar. Sizga Bitta like bilan- yarashyapti. Bitta like bilan bitta подписка bosib qo'ying, jigar. Obuna bo'lmasdan ko'rmanglar, ey. Endi qayerga? Tepaga ekan. Xo'sh, nima deyapti u? Da. Ha, bo'l. Mana orqamdan keling. Ham bu yoqdan kelsak, ham bosh kerak, nima qilish Mana bu yoqqa keling. Mana buni bosamiz. Bitta narvon olib ketamiz, narvon. O'ziga narvonni olib oling, ketdi u. Halingi biri chiqarkan. Kamera ham o'tga biz kuzatyapti. Qandaysizlar? Ketdik. Biz qamoqxonadan qochyapmiz, если что. Ey, ne? Ne ishlamaysan? O, man chiqdim. Vay, kim telefon qilib tushib qo'ydi? Ha, bo'pti. И, ha, bo'ldi. Man chiqib oldim. Mana shu narvonchasi shu yerga chiqib olish kerak ekanda. Xo'sh, bossizmi jigar? Hozir. Xo'sh, давай, давай, go, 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 go. И yana tushib ketdi. Hozir chiqaman. Mana o'ldi deydi. Ha, bo'ldi, man ko'rdim narvonni. Narvonni ko'rdim. Xo'sh, man ketyapman. Go, go, go. Ey. Ha, o'tdik, o'tdik. Ey. Men nima bunaqa? Ye, bola. Ey, nima bunaqa bo'lyapti bu? Vay. Bolalar, ey, bunaqa qilmanglar. Xo'sh. Qani, qayerdasiz? O. Ey, man tushib qoldim. Сразу qolaman. Съёмки. Siz ham menlar bo'lmaydigan bo'ldi bittalar. Keyin Xo'sh, ketdi u maza. Bu yerda Ketot bo'lishi kerak lekin. Ha, buni shamol qaytaradi. Ha, shamol qaytarib turibdi-yu, сразу tashlab yuboradi. Man o'lib ketdim hozir shunda. Nima yaqin qoldik. Xo'sh, Hozir go. sizlar shuncha mehnatimiz uchun Albatta. Bizni oson kuzatishda bo'lmayapti bu yo'ldan o'tish. juda ham qiyinlashib boryapti. И Voy. Shunaqa joyga tushib Man ham tushib qoldim-da shu yerda. Voy. Voy. Nima shunaqa bo'lyapti? Voy. Bunaqa qilmanglar. Odamni qiynamanglar bunaqa. Mana qiyin chayon. Xo'sh, ketdi, ketdi. Juda baland sakrab. Xo'sh. Man chiqib oldim tepaga. Bunga bitta haligi Xo'sh. O. Xo'sh, oppa. Hop. Voy, ey, ey. Man tepadaman baribir. Biz tepaga o'zi chiqib oldik. Biz уже og'asiz zo'r deydi-yu. Og'asiz zo'r, sizdan zo'r yo'q deydi-yu. Shunday bo'lib turibmiz hozir. Voy, И o'tib ketib qolyapman-da. Xo'sh. Nima bo'lyapti? Nima? Xo'sh, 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 xo'sh. Ya, haligacha o'tolmayapmiz, ey. Necha daqiqa bo'ldi o'ylaysiz shu paytgacha taxminan? Anchaga? 1 soatlab bo'ldi. Yo'q. 15-16 daqiqa bo'libdi-yu. Hali biz o'tolmayapmiz shu yerda. Voy. No, no, no. Please. Bola, nima deyishdi, o'tamiz yo'qmi shu yerdan? O'zinglar fikrlarni yozib ketinglar. Ha, mana shu yerga chiqing. Xo'sh, xo'sh, mana. Shunday oldinga sakrasangiz bo'ldi. Yurib oldinga sakring. Ha, mana ketdi. Mana bu yoqqa. Ketdi, ketdi. Mana bu yoqqa ham shunday sakraymiz, shunday oldinga sakraymiz. I ha. O, mana bo'lar ekan. Endi bu yoqqa to'g'ri. Tamom, ketdi. Nihoyat. Xo'sh, ana endi To'g'riga pastga tushish kerak ekan. Mana bu joyga tushib mana bu rulchalarni bosish kerak. Mana 3 ta rulcha bor, shuni bosib, keyin mana bu yerda mana bor-ku, shuni bosib shu yerda o'tish kerak. Mana bu narsa bor-ku. Bu yoqda. Shunday. Xo'sh, ketdi bolalar. Yana ikkita rulchamiz qoldi, shuni bosamizda biz уже ketdi bolalar. Qayerda bor ekan rulcha? Ha, bu. Man qayerga tushib qoldim? O'ldi-yu bolalar. Nima unaqa? Mana bu yerda bor bitta. Buni bosdik. Xo'sh, endichi, xo'sh, endi mana bu yerda ham bor ekan. Bosing shuni. Nechta bosdi shu paytgacha? Ikkita bosdim. Uchtani ham man bosib bo'ldim. Uchinchisi qayerda? Tepada bittasi. Uchta rulchani ham bossak, endi bemalol o'tib ketsa bo'ladi. Ma. Bo'ldi, ko'rdim. Ma. Narsani ko'ryapman. Ma. I. Nima bo'ldi? Siz bor ekansiz-u, chiqamiz. Qayerdasiz? Shuncha joyga qaytib chiqqancha bir o'zimiz o'ylab qo'ydik. Ha. Qara, uramiz, yo'q bo'ldi. Voy. Qolib ketdik-ku biz yana o'zimiz o'ynab. Voy. Endi qayerga? Buni bosib tepagami? Ha, mana ma'quldan keling. Ketdi u. Biz dunyoni qo'lga olamiz. Yana bo'lamiz. Dunyo bizniki bo'ladi. Mana orqamdan kelaverasiz. Xo'sh. Уже men keldim, mana. Ha, mana shunday. To'g'ri kelaveringda. Siz o'tib ketibsiz. Albatta. Уже biz endi professional o'yinchi. Xo'sh, ha. O, oppa, чётки, чётки. Mana bitta bu yerga ham sakrab o'tib olish kerak, pastga tushmaslik kerak, iloji boricha o'tish kerak. Va go, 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 bolalar. Mana bu yerda chiqsa ham bo'lar ekan. Yo'q, bolalar, подписка maksimal Man подписка. Tushunyapman. Layk, подписка bo'lsamiz, bolalar. Bitta videomiz orqali 1000 ta подписка obunachi yig'ilsa, bu video roligimizni ikkinchi qismini olamiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Go. Oppa, oppa. Voy, o'lib ketdimi? Siz qayerdasiz? Oppa, oppa. Hop. O'tdik. Bu yerdan Уже boshdan qaytib tashlayapti yana. Ha, shunday bo'lar ekan. Hop. Nima bunaqa bo'lyapti, bolalar? Bu do'yapti bundan. Nima deysizlar? Bunisini orasi katta ancha, chunki o'tib bilmayapti. Yo, bo'lar ekan mana. O'tdim, o'tdim. O'tdingizmi? Va, o'tdim. Go, bolalar. Maksimum Bo'ldi, man tushundim. Maksimum подписка qiling, bolalar. Bu bizning YouTube kanalimizdagi birinchi roligimiz bo'ladi. Xo'sh, o'tdik. O, ikkinchisiga kirdim. O'tdik, hoppa. Xo'sh, o'tdik. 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 O, o'tib oldim man. Hoppa. Hoppa. Man ham o'tdim. Va. Bunisi. Bu juda odam xursand qilib, keyin Oxirgisi juda qiyin ekan manimcha. Da. Shunaqa O'sha bo'lyapti bu. bulardan o'tib o'rganib olib qoldik qanaqa o'tishni. Voy, nima qilyapti bu polni? Qanday o'tsa bo'ladi bundan, yozib ketinglar kommentda. Qanday o'tsa bo'ladi? Nima qilsa bo'ladi bundan? Va umuman o'tib bo'lmayapti. Umuman iloji yo'q, umuman deyman. Xo'sh, o'tdik. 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 Vo, o'tdim man. O'tdingizmi? O'tdim. Judayam bir qiziqarli bo'ldi. Qaytib qaytib ikkinchisini o'tolmay qoldim. Nimaga? Misol, yarmini ham kiyganmiz yo'q siz bilasizmi shuni? Bu yarmi emasmi? Yo'q, yarmi emasdi bu. Bu ketishda biz qachon yakunlaymiz, bilmadim. Buncha vaqt qochganimizda qamoqdagi muddatimizdan tugardi. Ha, biz bunaqada qamoqdan qocholmaymiz. Qonuniy qamoqdan chiqib ketadi. Voy, qayergacha keldingiz? Boyagi joydan mana uchinchisiga keldim. Ya, bo'ldi, hozir сразу o'tib tashlaymiz. Mana bu uchinchisi juda qiyin ekan. O'tib Qarangda, mana bu sariq bir nima bor, o'shani ustiga chiqqandan keyin sakrash bosish kerak ekanda. Shunda yetib qolar ekan. Shu Borgan sari oralig'i uzoqlashib. Voy, bu yoqqa nima tushib ketding? Qanday pastga tushib ketyapti? O'tdim yerdan. Yo'q, uchinchisi juda Bola, nima deysizlar? Qanday o'tsa bo'ladi bundan? Nima tezda o'tsa bo'ladi deb o'ylaysizlar? O'tdim. Nima? O'tdim. Qani, qani, qani? Anzoya. Go, go, go. Давай, charchab qoldi bechora. Xo'sh, mana bunga endi qarang. Xo'sh, bitta shunday sakrash kerak-yu, tepaga mana bunga chiqib olish kerak. Ey. O, man bittaga tushdim. O, pastga. Yo'q. Xo'sh, hoppa, hoppa, hop. Hop, mana Bu bu. yoqda ham bor ekan bittasi. Nima Kelyapti. deyapsizlar biz? Nima deyapsizlar, bolalar? Xo'sh, mana bunda endi, короче, mana shu Nimasi? o'tish kerak mana buni. Короче, mana bu yoqqa kelish kerak. Buni urish kerak. Yo'q, mana. Urmaman. Mana bunaqa narsasi bor. Qochish kerak. Qoch, qoch, qoch. Mana shu yoningdan o'ting. Qayerga? Mana. Shifokormi, doktorchami, kimdir. Mana shu o'tish Oshpaz. kerak. Ha, oshpazga o'tish kerak. Oting, oting, o'ldiring buni. O'ldim. Yaramas. Ketdik bo'lmasa. Qayerga ketish kerak ekan bunda? Buni tangachalar bor ekanda. Ha, mana bu yoqqa borish kerak. Mana bu yoqqa, to'g'riga, to'g'riga, to'g'riga. Mana. Mana bu yoqqa. Qani? Mana chaqirga kelyapmiz. Xo'sh, endi nima qilar ekanmiz? Dumalab ketdik. Dumalaymiz. Ha. Yo bo'lma, yo nima edi bu, bolalar? Buni voy, voy, buni qaranglar. Shu dumalashdan ham o'lib qoldik. Nima qilyapti? Ketdi, ketdi mana. Ketdi Man ko'ryapman. bolalar. Qaytib dumalaymiz. Qansiz? Qaytib dumalaymiz. O, topdim. Ma. Ma. Voy. Ketdi. Ketdi. Xo'sh, ketdi. Kommentariyada uyingiz haqida fikrlaringizni yozib ketinglar. Voy. Ehtiyot bo'lish kerak, mana qizlarga tegib ketmaslik kerak. Iloji boricha tegib ketmaslik kerak bularga. Bu kalla odam. O'tdik. Go. Nima deyapsan? Professional o'yinchi bo'lib ketganmiz. Va, o'tdik-ku. Oo. Yaxshi. Давай. Aha. Bitta qoldi. Bitta qoldi. Bitta. Oo. Nimani bosdilar bolalar? Tufa. Professional o'yinchilar biza. Xo'sh, endi ketdik mana bu yoqqa. Tepaga. Tepaga chiqarganmiz. Tepaga o'sha. Mana bu yerdan mana bu qizil bosish kerak. Ular mana bu yerda ishlaydi, ana ko'rdingizmi? Mana kerakligini. Yo'lga ko'prik qilib qo'yish kerak buni o'tishimiz uchun. Ko'prik. Ah, man ey! Voy, nima yo'lab qiynayapti bu. Почти o'tgan edim. Почти o'tgandim man. Yana bitta kerak ekan. Man o'tdim o'sha. Man bittasini. Voy. Nima bo'lib ketdi bolalar? Nima bo'lib ketdi bu? Nima pastga tushib ketdi bu? I tushib ketdi. Ketdi. Mana yo'l qilib oldim. Man sizga ko'rmaydi bu. Voy, bolalar, nima bunday bo'lyapti bu? Oxirgisi. Oxirgi shansimiz bor. Mana bu yerda lekin yomoni bor. Tezroq urish kerak chiqib buni. I o'zim o'ydim. Ha, qo'ydim lekin. O'ting, давай, go, tezroq iloji boricha. Ha. Endi qaytib olingda bu yoqqa qo'ying buni. Qayoqqa qo'yish? Bu yerdan o'tib bo'lmaydi. Bu yerga ham ko'prik yasash kerak. Tushundingizmi? Mana bu tushib ketyapti. Ey, Qo'ydan boramiz. Давай, ha. To'g'ri tashlash kerak. Tashladingizmi? Bu tashlash to'g'ri bo'libdi. Tashlang buni. Tashlang. Ey, bu man ko'prik so'g'asi tashlashim kerak. Aytdim-ku. Ko'prikchiman. O'tish kerak buni. Xo'sh, давай, o'tish kerak. Qo'yak bo'ladimi? Ha. Narsani shuncha berib, ko'rasan. Da bu o'tayotgan narsasi tegmaslik kerak lekin buni. I nima qildi? Почти o'ldi bu. Joni qancha qoldi siznikini? Man bir o'ldimi? Boshqa bola o'ldira olamiz buni yo'q bo'ladi. Nima deysizlar, qanaqa fikrdasizlar? Kompyuterga o'zib ketinglar sirasi. Bos. Voy. Yomon ketyapti lekin. Qani kim yutadi buni? Va, biz jonimizda vahshiy kam qoldi-yu, bolalar. Qochdi. Qochdi. Go, bola. Va, yomon. Ha. O'lding-ku, ma. O'ldingmi, ukajon? Siz o'ldingizmi? Iloji boricha qo'lga o'tish kerak ekan, qo'lga. Bu shuncha. Oo. Mazza shuncha. Bularni Shu darajada boy bizlar. Yo'q, ana endi. Mashina bor ekan. Yo'q, mindik mashinaga surdik. Kim menga berdi? Men? O, qo'shdik. Endi nima bu yerga kerak? Qayerga borish kerak? Ma. Gaz qo'yamiz. Do'stlar, o'rnimizda gaz zapravka. Qizil nima yozgan gaz zapravka. Xo'sh, mana. Biz O'zbekiston qonunlarini boshlaganmiz. Chunki bu joyda gaz. Lekin ishlagan. Farq qo'yish kerak. Bu man sizni ko'ryapman. Mana Orqaga haydaymiz. Xo'sh. Man tusholmayapman bunga. Qanaqa tushadi? Oddiy sakrasangiz bo'ldi, sakrasangiz tushadi bu. Nimaga bu ko'rmayapti bizga? Nimaga ko'rsatmayapti? Nimaga ko'rsatmayapti? Personaj sizniki ham ko'rinmay qolyapti. Ha, o'zi shunaqa bo'lar ekan manimcha. Shunaqa bagi bu. Bu Ketdik. buyog'i moshinani qo'yish kerakmi? Да, mashinani qo'yish kerak. Voy, bolalar nima deyapti? Shopper. Bolalar nima deyapti? Provinsiya bo'yicha bo'lib ketdik-ku bizlar. Chiqdingiz, jigar, nima bo'ldi? Man hozir mashinani aralashtirib bu yerga qo'yish kerak. Bo'rani kaktusdan. Ye. Chiqdingizmi mashinaga? Mashinada man hozir joyiga qo'yib. Xo'sh, ana endi nima bo'ldi? Bu и moshina uzoq ketib qoldi. Mashina shunday. Xo'sh. Xo'sh, bolalar, endi biza mana bu o'yin o'ynaymiz. Xo'sh. Tom Rivals. Ha, tugatib bo'ldingizmi? Yo'q, hozir. Go. Shu bilan tugatgan. Rivals. Birga o'ynaymiz jigar bilan. Bo'ldi, bo'lmasa chiqing. Rivals ketdi. Bo'ldi, hozir mana shu joyga keldim. Rivals dahshatli qonli to'qnashuv bo'ladi deydi-yu. Rivals shunaqa qonlilardan bittasi. Obunachilarimizdan kelgusi o'yinlarda, videolarda Vertolyot bor ekan. Hı? Bu bilan hammasini qo'ymaydi. Tushunmadim. Vertolyotga chiqdim. Bo'ldi o'zi. O'zi o'chadi bundan hozir. Bo'ldi, chiqib qo'ysangiz ham bo'ladi o'zi почти. Tugatib qo'ying. Hozir qonli to'qnashuv bo'ladi lekin jigar. Qattiq. Mana do'stlar. Like bosishni unutmanglar. Like, Like, подписка. do'stlar, va jigarlar. Bu nimaga kirib ketdi? Uch, to'rt, besh. Na, 28-yil bu uyda. Hı? Bu uyni birga tasdiqlagan. Albatta. Qanisiz? Hozir man kiryapman. Qattiq ketadi lekin bu o'yin. Juda bir Janglarimizni Albatta. birga bir otishaylik. qonli to'qnashuv. Birga bir otishsa bo'ladimi? Yo'q, albatta, hozir kiradi mana. Kirdik. Qayerda otishamiz? Qani joy? Qani, qani, qani? Ko'rsating, mana, mana. Mana birga bir ketdik. Jang. Ketdi. Bir vs bir. Qaysini o'ynaymiz? Qaysini? Arenami? Arena. Ketdi. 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 Taxminiy shot yozib ketinglar, bolalar. Kim yutadi? Yozib ketinglar qani. Man yutaman. Man yutaman. Уже man tabishchiman-ku. Давай. Bu Vau, bola dahshatli o'yin ketyapti lekin. Oo, mayli, mayli. Jigar endi o'ynaydilar hali. Mayli. Bitta Bir marta shot berdim man bolalar. Dahshatli o'yin bo'ladi lekin. O, tepildi. Nima qilyapsiz? Nima buni? Birinchisi. Nima yana? Qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch. Qoch. Go, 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 bola. Go, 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 bola. Ha, buni shotni ham bizga beribdilar. Shot beramiz, mayli. Yozib ketinglar, qani kim yutarkin bolalar, kim? Уже endi serialda yo'qlamiz bolalar. Man sizni ko'ryapman. Qani, qani, qo'shdik, qo'shdik, qo'shdik. Cheater. U o'ldi. Voy, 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 yomon. Voy! Man bilan qattiq o'yin bo'ladi. Уже Gap yo'q, gap yo'q. Gap yo'q lekin. Yomon. 150 jonlar уже ketdi. Ketmadimi? Dahshatli o'yin ketyapti lekin jigarlar. Man ko'rmadim. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hozir shu tugaydi manimcha. Kimga qanaqa bahona kerak bo'ladigan bo'lsa, shu bizning videolarimiz ko'p ko'rsalarimiz. Har doim yutqazgan yangicha bahonalarni aytib o'taman. Наоборот. Ishlatishlar mumkin. Tez avtomobil. Qoch, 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 ketdim, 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 keldim. Ana qochdik. Qochdim-ku. Ko'zlar, ko'zlar. O'chirib tashlaydi. Uxla, uxla. O'yin sotilgan bu. Ha. Ya, qancha berib aytgan yolg'onchilarga? Sotilgan. 1000 dollarga sotilgan. Tanishda keling, man siz bir gap ochishim. Ha, aytdim-ku sotilgan. O'sha o'xlab tegmaydi. Qoch. Pis odat. O'ylama. Voy, voy, voy. Oh. Aytyapman, sotilgan bu o'yin, sotilgan. Ha, lekin chot. Gaplarga chot. Boshqa o'yinlar. Tamam. Hamma o'z o'yinida. Bo'lmasa bugun birinchi videomizni tugatib qo'yamizmi? Birinchi videoni tugatamiz. Man tayyorladim. Keyingi o'yinda juda qattiq o'yin bo'ladi. Keyingi Bo'lmasa bolalar, charchamanglar, sog' bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Keyingi o'yin nasib qilsa yoramiz. Juda qiziq o'yin bo'ladi keyingi o'yinlarimiz. Qonli o'yin bo'ladi lekin. Chao.